Zubayr Zabayrov degan birodarimiz ustoz Dayus jannatning hidini ham hidlamaydi degan ma'noda gapni hadis deb ba'zi domlalar mavizalarida aytishadi. Jannatga kirmaydi deyishadi. Garchi u musulmon bo'lsa, sizni fikringiz qanday? Biz qanday tushunsak bo'ladi debdilar. Bu ma'noda meni fikrim emas, ya'ni hadis bor. Dayus jannatga kirmasligi, jannatning hidini ham hidamasligi to'g'risida hadis bor. Sarohatan hadis. Bu hadisning ma'nosida Dayusning ta'rifini keltirgan ulamolar. Dayus kim? Dayus o'zining ahli ayolini ochiq zino qilib turganligini bilib indamaydi, rashq qilmaydi. Ya'ni unda ayolini meniki degan tushuncha yo'q. Hamma foydalansa bo'laveradi degan tushunchasi bor. Bu odam dayus bu. Buni jannatga kiritmaydi Alloh taolo. Chunki jannat bunaqa dayuslarning joyi emas. Yana ulamolar aytadiki, o'sha xotinlarni kiyimini kiyib olib, labiga pomada qo'yib olib, qoshini, ko'zini botoks qilib yurgan mana parazitlar ham dayus shular. O'zi erkak xotinning kiyimini kiyib olib parazitlik qilib yuribdi to'yma-to'y. Dayus bular, shariatga ko'ra dayus, Allohning la'nati bo'ladi bularga. Musulmon bo'lsa albatta. Men musulmonman, Allohni tan olaman, payg'ambarga iymon keltirganman, uning ta'limotlarini haq deb bilaman desa, u dayus. Endi iymoni ketadimi desa, agar shu ishini halol desa, iymoni ham ketadi. Yo, bu ishim harom, bu dayuslik bu. Buning oqibati yaxshi emas, jahannamga ketadigan ish. Lekin men shunaqa iflos odam bo'lib qoldim desa, shu uchqun misol umid bo'ladi. Alloh taoloning rahmati bor, jahannamga solishi mumkin. Gunohi kabiralarni xohlasa jahannamga soladi Alloh taolo. Va keyin chiqaradi. Xohlasa kechirib yuborishi mumkin, uni biz bilmaymiz. Lekin xohlasa kechirib yuboradi degan gapni ushlab olib dayuslik qilib yurishlik to'g'ri emas. Parazitlik qilib yurish to'g'ri emas. O'zi to'g'ri aytayapman, parazitmi nima edi u? Parazitmidi, paradistmidi? Parazit to'g'riroq. U lotereyaga o'xshaydi. Alloh taolo kechirib yuborishi mumkin degani lotereyaga o'xshaydi. Million ta odamdan bitta odam yutadi. Millionda bir. Matematikada ehtimollar nazariyasi degan narsa bor. Matematikani o'qiganlar biladi. Ehtimollar nazariyasini ikki xil varianti bor. Murakkab varianti bor. Keyingisi nima? Sodda varianti bor. Klassik variant deydi uni. Klassik variantda millionda bir degani, millionda bir degani ehtimollar nazariyasi millionda bir degani. Bu nima degani bilasizmi? Millionta variantni ichida aynan shu odam yutishligiga millionni bu bilan buni hisoblaysiz. 1 bilan 2ni, 1 bilan 2 3 hisoblaysiz. 1 2 3 4, 1 2 3 4 5. Yutmasa ketaveradi. Oxir borib millionga bo'lganda yuqoridagi son milliard milliard bo'lib ketadi. O'sha milliardda 1 yutish ehtimoli bo'ladi uni. Endi bu murakkab ehtimollar nazariyasi bor. Bitta hisoblaganingizni yana qaytadan hisoblashingiz mumkin. Bitta joyda aylanishi mumkin. Unda hech qachon yutmaydi. Zeno teoriyasi bor. Kim eshitgan? Zeno nomida Zen teoriyasi. Siz bilan biz aslida manzilga yetib bora olmaymiz degan teoriya. Masalan, men ertalab turib masjidga ketyapman. Zeno teoriyasiga ko'ra masjidga yetib bora olmayman asli. Kulgili tuyuladi sizga, lekin bu teoriya ya'ni. Yaxshilab e'tibor qilsangiz, tagiga qarab kirib borsangiz, ha, voy yaramaslar deysiz. Masalan, meni masjidgacha bo'lgan masofam deylik 1 km. 1 kilometrga necha minutda yetib boraman? Masalan deylik 10 minutda yetib boraman. Xo'p, yarmigacha 5 minutda yetib boraman. Xo'p, yarmigacha borsam 5 minutda yetib bordimmi? Undan keyin 5 minut qoldimi? Qolgan 5 minutda yarmigacha necha minutda yetib boraman? 2,5 minutda. Qolgan 2,5 minutda yarmida qancha yetib boraman? 1,75. Uni yarmida qancha yetib boraman? Mana shunaqa qilaversangiz yetib bora olmaysiz.
asli manziliga yetib borib bo'lmaydi deydi. Biroz anqov teoriyaga o'xshaydi, lekin bugun biz koinotga narsa uchursak qanaqa qilib yetib boramiz degan nazariyaning ya'ni boshlanish nuqtasi Zeno teoriyasi. Zeno mı da Zeno teoriyasi mı? Shunaqada xullas. Buni nima uchun aytayapman? U jannatga kirishlikda bunaqangi ehtimoliy nazariyalar bilan bu dunyoda ha xudo xolasa yetib olarmiz. Ha Alloh nasib qilsa bizni kechirib yuborar degan xom xayol bilan u parazitligini qilib, dayusligini qilib yurmaslik kerak. Endi Maturidiylar aytadiki, biz Ahli Sunna val Jamoa aytamizki, gunohi kabirani qilsa katta gunoh gunohkor bo'ladi. Halol sanamasa kofir bo'lmaydi. Jahannamga gunohi kabiralar tushadi. Xohlasa Alloh taolo uni jahannamdan chiqarib, jannatga albatta olib kiradi, iymoni bo'lsa. İman baribir jannatdan jahannamdan olib chiqadi insonni. Shirk bo'lib, kufr bo'lib, Alloh harom degan narsani halol sanab ketgan bo'lsa, Alloh asrasin, u qaytmaydi ki. Chiqmaydi. Shuning uchun unaqangi ehtimoliy nazariyalar bilan tavakkal yashamaslik kerak. Endi mana bu hadisga nima deymiz? Dayus jannatga kirmaydi deyaptilar-ku payg'ambarimiz desa, bizni Maturidiylar aytadiki, bu o'sha abadiy qolmaydi, iymoni bo'lsa chiqadi degan ma'noda. Nimaga? Hadis mutawatir emas. Hadis ohad hadis, shuning uchun bu hadisni ma'nosini bunday tushunamiz. Shunday tushunishimizga imkon bor ya'ni. Chunki iymoni borligiga oyatda dalillar bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom mo'minga qarshi qilich ko'tarsa, mo'min mo'minga qarshi qilich ko'tarsa, o'lgan ham o'ldirgan ham jahannamda deganlar. Hadis bu. Lekin bu qanaqa hadis? Ohad hadis. Ikkalasi bir-biriga qilich ko'tardi-yu. Xo'p, o'lgan o'ldirgan jahannamga ketadi, to'g'ri. O'lgan nimaga ketadi deganda payg'ambarimiz u ham o'ldirardi buni deganlar. Maqsadi niyati shu edi. Shuning uchun unga jazo shu deganlar. Endi shuni misol keltirib, biz ikkita musulmon bir-biri bilan urushsa, kofir bo'ladimi desa, Ahli Sunna İmam Maturidiy aytadilarki, yo'q deydilar. Nimaga? Chunki oyatda ikkitasi bir-biriga qilich ko'targanlarni Alloh taolo mu'minlar dedi. Nima dedi? Va in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu baynahuma. Agar ikki toifa bir-biriga qilich ko'tarsa, qital urush qilsa, ular mu'minlardir. Ikkita mu'minlar deb Alloh taolo mu'minlarni zikr qilyapti. Mu'min deyapti ularni. Xo'p, u hadisni qanday tushunamiz? Mu'min mu'minga qilich ko'targanini qanday tushunamiz desa, hadisda oyatga muvofiqlikni keltiramiz. Qanday bo'ladi desa, mu'min mu'minni iymoni uchun o'ldirsa abadiy jahannamga ketadi. İmanı uchun. Sen mu'min bo'lganing uchun seni o'ldiraman deb iymonini yomon ko'rib o'ldirsa, ketadi jahannamga. Lekin yer talashib, xotin talashib, masala talashib urushsa gunohkor bo'ladi. Ularni isloq qilib qo'yish kerak, lekin o'lsa farazan Alloh taolo ularni jahannamga solishi mumkin, kechirib olishi ham mumkin, lekin iymoni qolganligi uchun albatta jahannamga tushsa chiqadi deb aytiladi. وانتشت روحي